özümüz önümüzge işler ki gündüzde müsabakaya yetişip gelebilirim ki etten ben geçe işte kop getirip ki hafızalarım soğuluk taşar ki hareket kıyamam yani işte Dağıstanlı bolabilen uçkemiz bu Dağıstanlı bolabilenem köprü işte Dağıstanlı aynı şey köprüde gördüm yutkemen şempiyonat Moskva'da ki hazır MMA'ya hem kızıkışım geldim. Rusya'ya geliş nasıl bulmayayım, hani tanış buluş bulmasından. Keyin 2013-2014 yılları nasıl bulup keyin ben. Nur Sultan yaşı köp nohaklı yıkıldı, nohaklı yıkıldı işte şu bulmayayım. Sporcu bulmayayınızda kaysi sohanı kallardınız? Şener Alligator Mamazuluna. Assalamu alaikum Şener. İntervümüzü rad etmezsen ki genci için birinci nabatı sizi kodlarak var. Sizlergen hanıma gel, selam edeyim. Sizlergen katta rahmet. Biz sizi hazır kıynaş niyatımıza yok. Tez savunla veriyoruz. Şuna cevap verirsiniz. Şu an tez rotu getirmemiz bulamız. Maşgulatlı adamsız. Vakti hemen çekerlerden yozu. Bu şaşı ozu sizi ancak kıyım oldu. Malumat oldurdu. Birinci nabatı, o sizi tanıştırsınız. Kaçta doğurgansız neçinci yıl? Ben 1995 yılında 17 mayda Anjonga tasak etim yolda tug'ilganman. Rahmat. Sportga kirishingiz, kelib chiqish nechinchi yildan boshlagansiz shug'ullanishni? Birinchi ustozingiz kim? Shu haqida o'zingizga gapirsangiz. Bu sport turi yo'nalishiga kirib kelishim 2006-2007 yillar boshida qiziqib shu televizorda ko'rib Maksiyonlar köprak görüp kızıkayıp şu şugullanışke kızıkkanman değil. Şugullanıştı başla gelmeyin. Birin özümüzü Asaket imanımızda. Birinç trenerim şu Asaket'in Anvar Umarov degen insan. Şunlar değil. Uzbekistan'daki erişken yutuklarınız hakkında kısaca malumut bir bu siz. Uzbekistan'da köp müsabakalar duruşken ben indi. Özümüzü de bulup etken. Ancak hayatı çempiyonatı, Asaka'da, işte Respublika'da hem köp özümü sınav görgen ben Respublika'ya müsabakalarda kickboxing görgen. Evet, şunarlı. Bu sport ki yüzdeyle otonalarınız kanaka karaya, kanaka münasebet bildirgen, herhalde adlı sportamız, Kolcangi sportu. Şimdi üdelerim başı da kokuşken var bir şimdi. Başı da sırası kızıkış bildirmeyken. İşte kızık kalmayın. Özümü katta radno yakem. İşte spor kekirip gegenden keyin keyin keyin. İşte bir iki yıl vakti ötüp katta kızıkış bildirgen. Anca vakit. İşte kızıkış bildirgenden keyin 3-4 yıl. Köpler deşke yapıgen. Üdelerim hep şey. Şunu kal. Şu başıda özünüz katli şu fikirde turganız, hazır yutuklarınızda sabah bu gene kendisi gen boladı, doğru boladı, doğru mu? Haa, şuna kadar. Kumiris hakkı da eti verin, kimge kızıkıp şu spor tutarla gelsin, şu spor ki kırkıya gelsin? Yani köp sporçularla kızıkken ben, yani köp rok, işte kızıkıp tam aşağı giden sporçularım, işte boks yönel işte, Floyd Mayweather'a kızıkken ben. Hozirgi paytda ko'proq ashi Anthony Joshua'ga qiziqib, ko'proq bo'ylarni ko'raman. Tushunarli. Boks sohasidagi boks sohasida kumiriz, lekin kickboksingdan juda ham zo'r natijalarga erishgan, so kickboksing sportini tanlagansizlar oxirida. Kickboksing O'zbekistonda kickboksingda erishgan yutuqlaringiz haqida ozgina qisqacha aytib o'tsangiz. Endi özümüzde şu, özümüzde Asaket tumanımızda şu yakırağı bugün spor kulübü şu kickboksingden bugün. Şunun için şu yakı borgen mi? Kandeyden de bu. Ben nasip bolu şu kickboksinge borgen mi? Özbekistan'da neticelerim en köp özümüzde vilayetler duruşken mi? Çünkü özümüzde hem yaş sporçular köpüydü olduğundan hazır hem köp. Köp yaş sporçular buna uğraşıp, vilayette yutup, köprü Özbekistan çempiyonatlarda hem uğraşken ben. Lekin çempiyon buluşu hiç nasip bulmagan. Başı da anca iyi bari uğraşkenimiz Taşkent'de Özbekistan çempiyonatı. Taşı
oxiri 2011-yil O'zbekiston chempionatida urushganman, qancha yil o'tgandan keyin shu oxirgi urushganimda bir marta O'zbekiston chempion bo'lganman. Eng katta yutuqlarimdan bittasi shu. O'zbekiston chempioni bo'lish uchun chiqqan jangingizda raqibingiz kim bo'lgan? Qaytli bo'lgan raqibingiz? O'zbekistonda endi oldin konkurent ko'p bo'lgan shu o'zbek sportchilari. O'zbekiston chempionatida 4 ta bo'y o'tkazganman. Kickboxing yo'nalishida to'g'ri. Birinchi bo'yim o'sha toshkentlik bola bilan urushganman. Ikkinchi sapernigim buxorolik, keyin yarim final finalda yana toshkentlik bola bilan urushib onasida yutganman. Sizda shunaqa vaziyatlar bo'lganmi? Sportdan yutqizib turib, shu sportni tashlab ketib, sportni tashlab ketmoqchi bo'lgan vaqtlar bo'lganmi shunaqa? Ha, O'zbekistonda endi ko'p bo'lgan. Alam ustida masalan, yutqizib qo'ygandan keyin, bu sport men uchun emas ekan deb tashlab ketmoqchi bo'lgan paytlaringiz bo'lganmi? Endi to'g'risi ko'p vaqt tayyorgarlik qilib, o'sha o'zimizda ko'p mag'lub bo'lganman. Endi menga emas ekan, endi hech o'xshamaganiga haqiqatdan hafsalam solib tashlashga harakat qilganman. Endi shu harakat qilib, oxiri O'zbekiston chempion bo'lgunimcha lekin tashlamaganman, yaxshi harakat qilganman. Lekin shu O'zbekiston chempion bo'lganimdan keyin undan keyin boshqa hech qayerga imkoniyat bo'lmagan, chiqishga o'sha vaqtinchalik tashlaganman shu Rossiyaga kelgunimcha. Orada tanaffus bo'lgan deb o'zgincha. Tanaffus. Endi bu yog'iga shu tanaffusdan keyin sizrazi siz Rossiya shahriga Rossiyaga keldingiz. Rossiyada davom etib, ozgina vaqt o'tgandan keyin. Ozgina vaqt o'tgandan keyin Rossiyaga keldingiz. Endi Rossiyadagi natijalar haqida nima deysiz? Bu yoqqa keldingiz, treneringiz kim bo'ldi? Siz hech kimni tanimasdan kelgandirsiz yoki kim chaqirdi? Endi Rossiyaga kelish ancha niyat qilib yurganman O'zbekistonda. Shu chetga chiqib, qayerdadir o'sha ishlab endi O'zbekistonda shu qiziqish bo'lgan, ishlab sportini davom ettirish ancha. Lekin shu 2 yilcha Rossiyaga kelish nasib bo'lmagan, qanday tanish bilish bo'lmasdan, keyin shu 2013-2014 yillari nasib qilib kelganman. Shu yoqqa ish boshlab, sportni ham davom ettirish niyatim bo'lgan, Xudoga shukr. Shu niyatimni kech bo'lsa ham shu kelib, ishni ham boshlab, sportni ham davom ettirish nasib qilgan. Demak siz bu yoqqa Rossiyaga kelib ham shug'ullanib, ham ishlagansiz, to'g'rimi? Bundan bir necha yil oldingi rus intervyusini ko'rganimda aytgandingiz, shu Moykada ishlayman. Shu qiyinchilik tug'dirmaganmi Moykada ishlab turib, mashg'ulotlarga borish? Har holda begona yurtda tanish bo'lishsiz, yaqinsiz. Men Moykaga ham sportni ham siraz boshlagan imkoniyat bo'lmagan. Prosta boshqa joylarda ishlab, o'sha imkoniyat bo'lmagan, qandaydir ish vaqti ko'p bo'lgan yoki o'sha boshlashga qiyin bo'lgan sportda. Keyin o'sha tanish akalar bilan gaplashib, shu yoqqa Moskvada o'sha ishlaydigan joyga borib, o'sha avtomobilda o'sha menga qulayroq bo'lgan joy shu yer bo'lgan. Sraz Moykada ishlamaganman. Boshida shu ahraniylikka ishga olishgan. Ustida u yerda ishlab, animatsiyani ham davom ettirganman. O'sha musobaqalar boshlanib qolishga, keyin musobaqalarga chiqishni boshlaganimda уже ahraniylikda o'sha endi u ish ответственности shunaqaligiga bu yerdan chiqib ketib turib, Moykada ishlashimga to'g'ri kelgan. Keyin ancha vaqt shu Moykada ishlab, sportimni davom ettirib, musobaqalarga chiqib shunaqa qilib yurganman. Qancha buncha qiyinchiliklar bo'lgan deb. Moskva shahridagi treneringiz haqida hozirgina ma'lumot bersangiz. Moskva shahrida shu aytib o'tganimizda eski ishxonamizda o'zimizdan eski akamiz bo'lgan Xurshid aka degan. Yoshlikda ham birga treningovka qilganmiz, shu yerda birga ishlab, birga treningovka qilganmiz, musobaqa topib urushga harakat qilganmiz. Keyin men boshqa bu yerda Moskvada boshqa trener topib,
endi ko'proq musobaqalarga chiqishga harakat qilib, keyin men boshqa zallarga ham borganman. O'sha musobaqalar ko'proq urushga harakat qilib, keyin o'sha boksga borganman. Nikolay Stanislavich degan odamga vaqtincha shu odamni xulosda mancha treningovka qilib, musobaqalarga chiqib yurganman. Shu odamni ham ko'p yordami tegan. Ko'pchilik muxlislaringizga qiziq bo'lsa kerak, shaxsan men o'zimga ham juda qiziq bu. Birinchi bo'lib siz professional jang boshladingizmi, Moskvaga kelib yo lyubitelskiylarda urushdingizmi? Shu haqida ham o'zingizga gapirsangiz. Bu yerga kelib sirasi professional bo'lga chiqish qiyin bo'lsa kerak. Ko'p vaqt shu lyubitelskiyda urushganman. Havaskor sportda, o'zimiz yo'nalishda kickboksingda. Chempionat Moskva yoki открытый unda boksdan shu lyubitelskiyda oddiyroq открытый ringda shularda urushib, yana endi orada perereş bo'lgan O'zbekistondan kelishimda baribir boshidan boshlab o'pib yig'ib turib, keyin sekin-sekin chempionat Moskvalarda yutganimdan keyin vaqt kelib taklif bo'lgan boshqa shaharlardan prostashi 2014-2015 yillari chempionat Moskvada yutganimda случайно shu odamlar taklif qilgan professional bu kickboksingda. Takliflar juda tushib boshlagan bo'ydan keyin to'g'ri. Moskvada birinchi jangingiz haqida, professional birinchi jangingiz haqida gapirsangiz, kim bilan tushgansiz, qiyin bo'lganmi? Ozmuncha tanaffusdan kelgan har holda birinchi professional jangingiz hayajon kuchli. Shu haqida o'zingizga gapiring. Birinchi professional jangim ham qiziq bo'lgan, undan oldin bitta narsa aytmoqchiman. Shu professional jangdan ko'ra lyubitelskiyda Moskvadagi birinchi bo'yim qiziqroq bo'lgan. Shu ishlab yurgan paytimizda kelib ancha vaqt sportga kirib kelganimizda shu oddiy открытый ringda urushmoqchi bo'lganman, ancha tayyorgarlik qilib tanish akalar bilan shu endi to'g'risini aytaraman, avtomobilda ishlab shu ertasi kuni urushadigan bo'lganmiz, endi tarozidan o'tib. Ashu kuni kechasi ishlaydigan bo'lib qolganman, klubga sutishni. Keyin kechki payt ishga chiqqanmiz, endi o'zimiz o'rnimizga ishlab, keyin kunduzi musobaqaga ketish kerak bo'lgan. Keyin ertamangacha ishda qolib ketib, keyin ertalab musobaqaga ketganmiz. Musobaqada ham o'sha sostav paralar biz endi 77-80 kiloda urushganmiz. U kechga yaqin urushadigan bo'lganmiz, ashu asa hayajonni anaqasida uyqu ham kelmasdan shu 1 kun 2 kun kutib boshdan bo'lib urushib yutgan. Ham hayajon, ham bu yoqda ishingiz kechasi bilan ishlab turib, kunduzi dam olmasdan, sutkalab dam olmasdan birinchi bo'yiz bo'lgan. Lekin shu jangim qiziq bo'lgan, kutib hech qanaqa uyqu ham kelmagan, shu yutishga qiziqishim katta bo'lgan. Tushunarli. Professional bo'y haqida ham shu 2015 yil taklif tushgan, Moskvada bo'lgan birinchi professional bo'yim. Keyin o'rtasida lyubitelskiyda ancha urushib, keyin professional taklif bo'lgan. O'sha dog'istonlik bola bilan urushganmiz. U dog'istonlik bola bilan ham ko'proq o'sha lyubitelskiy, o'sha havaskor sportda yurgan paytimizda открытый ringlarda ikki marta urushganmiz. Keyin ancha vaqt o'tib shu bola bilan taklif qilishgan, professional bo'y o'tkazib revansh qilmoqchi bo'lgan. Havaskorda u bolani yutgansiz ikki marta, to'g'rimi? Ha, kickboksing yo'nalishi bo'yicha birinchi bo'yimizda shu yutganman chempionat Moskvada. Keyin bu bola ko'proq tayski boks bilan shug'ullangan, shunaqa bola edi. Keyin yana bir musobaqada chempionat Moskva tayski boksda bundan to'g'ri kelib qolganman, keyin meni yutkizganman. Keyin o'sha bir bo'lgan uchun professionalni bo'y qilishib, ular tomonidan taklif tushgan sizga. Ular tomonidan taklif tushgan. Demak, u sportchidan katta alam qolgan ekan, sizni yutish professionalga olib chiqib. Ha, birinchi shu debyutim shunda shu bola bilan. Oxirgi yillardagi natijalaringiz juda ham zo'r, 2 karra jahon chempioni. Bu darajalarga erishish uchun nimalar qildingiz, nimalardan voz kechdingiz?
راستن هم آخر گیلر ده نتیجه لرم یخشه خدا گشکر راست ده آلدن کپ را اشته هم باشقه نرسلر گرم چنگه ترینی رفت که خلیشته هم مگم زینده لیکن آخر گیلر ده کپ را شو سپورت که بریده تهرگرلیده کشلی قلیب باشقه نرسلر چنگه مسکه شو نرسلر حرکت قلیم یخشه رزولتت قلیشکه چون ko'proq shu yo'nalishda ko'proq professionalni bolalar bilan ishlashga harakat qildim. I deta 3 yil oldin shu boshqa trener bilan ishlashga nima bo'ldi? Ishlayapmiz oxirgi 3 yildan beri professionalni. Oldingi trenerlarim ham yaxshi, lekin hozirgisi shu yo'nalishda o'zini yo'nalishda professionalni. Shuning uchun natijalarim ham yaxshi. Tayyorgarlik faqat ko'proq tayyorgarlikka e'tibor berganman, professional bolalar bilan. Bu murabbiy haqida biz ham ozmuncha ma'lumot kelganmiz. Har bitta sportchidan har kuni shu treningda faollik qolishini bilamiz. Shu eshitganman, shu rostmi? Gruppaga har doim crosslaringizni videoga olib, har kuni jo'natishingizni so'ragan, har doim shug'ullanishingizni. Ha, trenerimiz rejimi qattiq. Kuniga 2 mahal mashg'ulotlar olib boramiz. Osha bosh birinchi yillari ertalab treningga, kechki payt yana treningga. Shu shanba kunlari oldin shu birga osha cross yugurardik har shanba kuni. Keyin crossdan keyin сразу sparring qilib, keyin osha haftani yakunlasdik. Keyin endi Moskvada yashaganimiz uchun hamma bir joyga yig'ilolmadi, kimdir ulgurmadi. Shuning sababiga ertalab cross yuguradigan bo'ldik. Hamma o'zining rayonida kim qaysi rayonda yugursa, ertalab turib cross yuguriladi. 10 km, 12, 15 km yugurib, keyinsa murabbiyga jo'natib, ishonch hosil qilish uchun shunaqa vaqtlar bo'lgan. Keyin kechki payt sparringga borish shunaqa vaqtlar o'tgan. Kera jahon chempioni bo'lganingizdan keyin o'rtada tanaffus qildingizmi yoki yana davom ettirdingizmi shug'ullanishni bo'shashmasdan? Ikki marta jahon birinchi jahon chempioni chempion bo'lganimda ham, ikkinchisini bo'lganimda ham shu ketma-ket 2 yil chempion bo'lganman, 2017-2018 birinchi yillari. U ashu vaqt arafasida boshqa organizatsiyada ham işte to'xtab qolmas uchun boshqa organizatsiyalarda ham urushganman. Taklif tushgan boshqa organizatsiyadan sizga, to'g'rimi? Professional bo'ldi. Bu jangingiz qayerda bo'lib o'tgan? Kim bilan? Va qachon bo'lib o'tgan? Jahon chempioni bo'lganman, Kazanda jahon chempioni bo'lganman shu ikki marta. Shu yillari Yekaterinburgda ham endi oldindan taklif bo'lgan 2014-yil, 2015-yillar taklif qilishgan shu Fair Fight degan organizatsiya. Shu boshida urushib yurganman o'zlarini bolalar bilan professionalni. Keyin 2017-2018-yillarda ham taklif bo'lgan shu yerdan oddiy bo'ylar, professionalni bo'ylar. Borib urushib yurib vaqtga osha yutganman. Keyin 2018-yil 2019-yil seriyozniroq bo'lib berishgan. 2019-yil fevral oyida osha poyiz qo'yishgan bizga vesda 77 kiloda. 4 kishi urushadigan bo'lgan bir kechada osha poyizga, osha organizatsiya poyiziga. Shu bo'yga qattiq tayyorgarlik qilganmiz. Shu jahon chempion deta 2018-yil dekabrda jahon chempion bo'lganman ikkinchi marta. Undan keyin сразу tayyorgarlik boshlab shu fevral oyiga tayyorgarlik qilganman 77 kiloda chetvorkaga shu poyezga. Menimcha eng qiyin tayyorgarliklarimdan bittasi bo'lgan i vesagonga oson bo'lgan shu vaqt. Tushunarli.
bu jangingizda shunda 4 ta odam bo'lsa, nechta jang o'tkazgansiz mana shu poyezd olish uchun? 4 kishi. 2 ta jang o'tkazganman. Ya'ni yarim final, finalda shu bitta men O'zbekistondan bo'lganman, bitta Dog'istondan, yana bittasi mesni bola bo'lgan, Yekaterinburgda braziliyalik bola bo'lgan, yoshi kattaroq, opinerroq. Mesni bola bilan shu braziliyalik bola urushgan bir-biri bilan, men Dog'istonlik sapernik bilan urushganman shu yarim finalda. Yarim finalda shu yutganman. Ular keyingi juftlikdan shu braziliyalik bola yutib chiqqan finalga. Finalda keyin braziliyalikni men yutganman. Ikki bo'yda ham shu 3 raunddan bo'lgan. Shu birinchi bo'yimda ham pasti teppa-teng urushganmiz. 4-chi raund berishgan. 4-chi raundda yutganman. I finalda ham xuddi shunday 3 raund bir xil urushganmiz. Ya'ni 4-chi raund bergan. 4-chi raundda yutganman. Yarim finalda ham, finalda ham qo'shimcha raundlarda g'alaba qozongan ekansiz. 8 raund. Mo'g'li siz yugurib kelibdi deb. Hayotdan seriozli bo'lasiz, o'rsiz, gapiyo ma'nisiz. Lekin uzr, 100-ga tashqaragan odam sevgan bo'lsa, bolalar sevganmisiz, qizlarga xush qanday shunday gaplar ekan. Men bormi? Sevgi muhabbat haqida ozgina chalg'aymiz. Ha. Yo'q. Bo'lgan. To'g'risidan aytsam bo'lgan, hozir yo'q bo'lmaydi. Ha, bu sportga xalaqit beradi demoqchisiz, to'g'rimi? Yo'q, xalaqit beraman, bermadim, bilmayman. Prosta aytayapman, bo'lgan bo'lishini xohlamayman. Uylanishga niyatlar, rejalar qachon? Rejalar har holda yuzingizda ham o'zi ota-onangiz. Ha, ota-onam uylan degan gaplar o'zbekchilik. Yo, ota-onam anchadan beri tribut qiladi, uylan. Balki shu sababdan siz chet elda yurgandirsiz, O'zbekistonga bormasiz, uylantirib qo'yishadi degan. Prosta endi bu yerda sportda boshqa narsa, shuncha harakat bo'ldi, hozir endi boshqa narsa chang'isam, o'ylagan niyatlarni unutmayman. Ha, siz uchun 2 barobar jahon chempioni bo'lish hali kam. Shuna qarayman. Sen o'ylagan niyatlaring bor demoqchiman. Faoliyatingiz davomida biron-bir qiziqroq voqea bo'lganmi? Shu haqida ham o'zingizga gapiring. Faoliyatim davomida ko'p qiziq voqea bo'lgan. Eng esda qolarligi shu 2018-yil. 2018-yil shu jahon chempionatini 2-chi etapida tayyorgarlik borayotganda bo'lgan. Yoz oyida Moskvada tayyorgarlik qilayotgandik. Men Xayal degan shu komandadoshim bor, u ham Ozarbayjondan, Rossiya Ozarbayjon nomidan urushadi. Natijalar yaxshi. Shu birga tayyorgarlik qilib, shu bola men Kazanda urushim kerak edi avgust oyida. U bola 24 avgustda men ursam, 25 avgustda Xitoyda urushadigan shu bo'y bor edi. Shu tayyorgarlik qilib, detta bo'yga 10 kun, 2 haftadan oshiqroq vaqt qolgandi. Endi men ular уже bo'yga 2 hafta oldin ular trenerimiz bilan Xitoyga uchib ketish kerak edi. Men tayyorgarlik ishi tugashidan oldinroq men ashi komandadoshimiz, yana bitta komandadoshimiz bilan Kazanga uchadigan bo'lganmiz avgustda. 2 hafta, albatta 15 kundan oshiqroq vaqt bo'lgan. Ular shu uchib ketadigan paytida men Moskvada tayyorgarlik paytida уже Vesagonkalar boshlangan paytda shu ota-onamni chaqirganman Kazanga primoy bo'y tomosha qilishga. O'zbekistondan chaqirgansiz. Chaqirganimda keyin ertasiga shu hafta tugash vaqtida shu paytda nagruzka katta edi. Shu shanba kunlari sparinglar shu tugatib qaytib keldik. Kechki payt shu qandaydandir shu vaqtda uyqu bo'lmadi. Kechasi bilan shu o'zimdan o'zim tellab, xullas ertamangacha uxlamay chiqdim, istima chiqib. Bizda shu qizamiq degan narsa bo'ladi. Shu kundan ertalabdan уже boshladi ko'pgina chiqishda, shu yuzga, hamma yoqqa, kechgacha xullas hamma yog'imga chiqdi. Shu vahima bosib уже istima chiqib, o'zimda hol yo'q. Уже bozor kunga o'tdik, Voskresenye kunga.
aspatlari keyin ancha vahimaga tushib, dushanba kuni kutib, asl doktorga boraman deb, keyin dushanba kuni doktorga bordik. Bu yerda endi babi doktorlar to'g'ri hamma yoqda shu boricha gapiradi. Endi opti ham katta, shuni aspatda deta 40 kun zapreshat qildi ko'chada yurishda, chunki yuqumli narsa chiqqan, zanimatsiya qilishdi, qo'yaverin endi. Aspatda endi eng qiyin ashi qiyin holatida shu yomon his qilib, ash trenerimga aytganman, telefon orqali kelgan. Ash bo'yda podcast qilamiz. Baribir senga hozir noqulay holat, men ham Xitoyga uchib ketyapman. Podcast qilamiz, keyin yaxshi bo'lar chiqadi degan. Men o'zimga noqulay bo'lgan. Keyin zo'rg'a deta 4 kun 5 kun tanishganmiz, chunki men ota-onamni chaqirib qo'yganman. Rossiyada ikkita akam bor, rodnoy kichkina akalarim. Ular ota-onam bilan ko'rishadigan. Xullas uyga kelib turib, ash niyat qilib, ash bo'yda podcast qilmayman, xudo xolasa bir haftada o'tib ketadi deganman. Asha dorilarni ham asha ichma degan hech qanaqa dori, chunki istimaga qarshi dori ichsangiz, asha sirazi tellatib bu narsa ko'payib ketadi degan. Uyda prosta kelib turib, ash niyat qilib, ko'proq meva-cheva yeb, bir haftada uydan chiqmasdan hamma narsa o'tib ketgan bir hafta. Shu bir hafta keyingi shanbigacha yotganman, uning ichida treninglarim Xitoyga uchib ketgan. Keyingi shanbadan уже yengil treningga kelganman, o'zimga kelib qolganman da istimadan qaytib. Уже keyingi yakshanbaga yana bir kun dam olib, dushanbadan yana bitta bir hafta yaxshi o'zim treningga qilib, shu Kazanga uchganmiz, ota-onam ham kelgan, aka-ukalarim ham shu boshqa shahardan kelib ko'rishib, musobaqa ham Sapernik ham prostoy emas edi. Deta 1-2 yil oldin u bola bilan shu rus bola edi Sapernikim. 1-2 yil oldin urushib, shu interesni bo'lgan bo'ydi, yutkizib qo'yganman. Revanch edi ten bo'ldi. Ota-onam kelgan, hamma bo'yimdan ham mashhur bo'yda kuchliroq bo'lib, naborot urushib yutganman. Mas'uliyat juda ham katta bo'lgan ekan. Bir tomondan murabbiyiz yo'qligi, ikkinchi tomondan bu kasallik ozgina xavf berib, uchinchi tomondan ota-onangiz chaqirib qo'ygan juda katta mas'uliyatda. Xolis niyat qilganingiz uchun g'alaba qozongan ekansiz. Ota-onangiz, yaqinlaringiz shu chet elda bo'lib o'tadigan janglaringizga har bitta jangingiz uchun tashrif buyurishadimi yoki O'zbekistondan turib kuzatishadimi? Endi pasti ota-onam hamma bo'ylar O'zbekistonda tomosha qilishadi. Shu yuzlar orqali aspat asillar asi chaqirishimga to'g'ri kelgan. O'z namrasa ko'rgim kelgan, akamlar bilan ko'rishsin degan maqsadda chaqirganman. Balkim shu sababchi bo'lgandir mana shu bo'yda g'alaba qozonishingizga, to'g'rimi? Kattaroq ota-onangiz kelib, shularni yonida o'zingizni ko'rsatishingiz, bor kuchingiz bilan harakat qilganingiz, murabbiyingiz yo'qligiga qaramasdan shu sababli g'olib bo'lgandirsiz, to'g'rimi? To'g'ri, endi aspatda nimagadir kuchli bo'lib urushganman shu sapernigimni. Endi ko'proq Rossiyada yuraman, o'zim o'sha treningga qatnayman постоянно. O'zim tanishlar ko'p, ba'zi aspatda ota-onamni ko'rib bo'ydan oldim, masalan Kazanga kelishganda shu ko'rishib, gaplashib bu yerda bo'ydan oldim, katta kuch bo'lgan. Internet tarmoqlarida hozir shunaqa ma'lumot keng tarqaldi. Siz MMA sport turiga o'tishingiz haqida shu gap qanchalik to'g'ri va noto'g'ri haqida gapirsangiz. Bu yo'nalishga xudo xolasa niyatlarim bor, buni bu yoqqa o'tib. Men polni hozircha o'tib ketmadim. Bu yo'nalishda kickboxingni ham qolaman endi. Kickboxingdan ham chunki niyatlarim bor. O'sha urushadigan saperniklarim bor, işte revanch oladigan. Hozir MMA ga ham qiziqishim katta, boksga ham. Hozirgi paytda hammani e'tibori boksga, eskidan hammani e'tibori kuchli. MMA ga ham hozir hammani e'tibori MMA da. Kickboxing hozircha u darajada emas. Shunga xudo xolasa MMA dan o'zimni bu yil bir necha jang o'tkazib o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Yaxshi tayyorgarlik bo'ldi, xudo xolasa. 2020 yildan xudo xolasa sizni MMA'da ham ko'rishni boshlaymiz, to'g'rimi? Xudo xolasa. Inshaalloh o'ylagan niyatlaringizga shu MMA'da erishmoqchi bo'lgan to'larizga hammasiga erishing. Katta rahmat. MMA
MMA bo'yicha O'zbekistonda ham janglar o'tkazmoqchimisiz? Har holda mana shu oxirgi vaqtda O'zbekistonda bo'lib o'tgan JFC turniri juda katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Balkim shu sababli sizda MMA'ga bo'lgan qiziqish yanada kuchayib, shu sportni maqsad qo'ygandirsiz o'zingizga. O'zbekistonni ko'rib, kuzatib boraman. O'zgarishlar juda katta. Ko'p davlatlarda bo'lmagan narsalar qilishib, katta o'zgarishlar, katta xullas e'tibor, katta. Endi bu narsaga qarab o'zgarganim yo'q, chunki kickboxingda, bu sportda anchadan beri yuraman. Qiziqishim katta boks yoki nima, baribir qandaydir o'zgartirish niyatim bor edi. Qaysidir yo'nalishga o'tib. Endi shu undan oldin может o'tgan yilda ungacha ko'p shu oymi har oyda может 2 oyda bir bo'ylarim ko'p bo'lgani uchun boshqa yo'nalishga o'tishga o'ylashga ham vaqt bo'lmadi. Hozir vaqt ko'proq taklif bo'lib qoldi. Shunga yaxshi tayyorlanib, buni bu yerga MMA'dan ham yaxshi bo'lar o'tkazish niyatim bor, yaxshi tayyorgarlik bor. Xudo xohlasa. MMA bo'yicha mana O'zbekistondagi sportchilar haqida nima deya olasiz? Har holda ular ham oxirgi janglarda yaxshi natijalar ko'rsatdi, prezident tomonidan sovg'alar olishdi. Shu haqida ozgina gapirsangiz. O'zbekiston MMA'chilarini ko'pini taniyman. Hammasi bilan gaplashmasak ham men ko'rganman. Shu Nursulton akalar taniyman, Shahriddin akalar, shular taniyman, shu JFC da urushgan. Nursulton akalarni shu ko'rishganmiz, bo'ylarini ham ko'rganman. Hammasi yaxshi sportchilar. Xohlasa vaqti kelsa, mana ko'rishib, asa O'zbekistonni zibor o'tkazamiz. Endi bu yo'nalishda hali ko'p o'qita olishim kerak, shu o'zimga kerakli narsalarda ko'rishamiz. Bu sport MMA sportiga kirib kelganingizdan Nursulton Ro'ziboyevdan iliq so'zlarni ham ko'rdik. Aka, bu sportga kirib kelganingizdan juda xursand. Tomonlar ham sizni qo'llab-quvvatlayapti. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. MMA bo'yicha birinchi bo'lib o'tadigan musobaqangiz, jangingiz qachonga rejalashtiryapsiz va qaysi organizatsiya tomonidan sizga takliflar tushyapti? Shu haqida ham ozgina aytsangiz. Endi MMA yo'nalishida shu birinchi o'tkaziladigan jangim 23 fevralda shu Belarusiyada bo'lib o'tadi. Minsk shahrida, xohlasa. Organizatsiya nomi VTKF. VTKF degan organizatsiya. Endi boshqa organizatsiyalarga qaraganda boshqa organizatsiyalarga o'xshab shu rivojlanib kelayotgan organizatsiya, doimo glavniy bo'yda shu yaxshi sportchilar urushadi, shu Rossiyadan Sergey Xariton bizni bo'yamashi ularga yaqin qada bo'lib o'tdi, xudo xolasa. Bu organizatsiyaning taklifi sizni qoniqtirdi demak. Ha. Shunga rozi bo'ldingiz. 23 kuni. 23 fevral sizdan birinchi debyut g'alabangiz bo'ladi inshaalloh. Xo'sh. Bu MMA sport sohasida ko'zlagan maqsadlaringiz qaysi nuqtagacha chiqmoqchisiz? Qaysi marralarni ko'zladingiz? Shu haqida ham ozgina gapirsangiz. Endi xudo xohlasa birinchi janglarimizni o'tkazamiz bu yo'nalishdan. Birinchi niyatim shu yo'nalishda yaxshi sportchilar bilan urushib, asosiy yaxshi tayyorlanib, asosiy bilmagan narsalarni yaxshi o'rganib, kuchli sportchilar bilan urush niyatim bor, xudo xohlasa katta organizatsiyalarda. Niyatlaringizga erishishingizda tilakdoshmiz. O'zbekiston xalqi qo'llab-quvvatlaydi degan umiddaman. Xo'sh, Mahmud Murodov haqida nima deya olasiz? Shu sportchiga to'xtalsak, har holda O'zbekistondan birinchi bo'lib UFC'ga UFC'da urushgan, jang qilgan sportchi.
Şu hakkında özgüne özü krizi bildirseniz. Mahmud Murodovda bütün Özbekistan tanısa gibi. Ben yani tanıyım ben. Lichneyin gaplaşıp ya körüşüp tanışmasımızı dekin prosto körgen ben. Yani UFC bunca katta Avrupa'da başka organizasyonlar duruşuş ya UFC'ye popadet buluş ancak mümkünsün kısmız. Şu bizim hamma kabi havaslamız olmadığını verirse bunca leli Xudoy nazariga tushish oson emas. Siz omadim bersin. Buni ortada hazin ekan mashaqqat yo'q emas. Buni o'zingiz ham bilasiz, sportchisiz, bilasiz ham narsani. To'g'ri. Qirg'izistonlik sportchi Dastan Sharshayev tomonidan o'zbekistonlik Nursulton Ro'ziboyevga ketma-ket qilinayotgan takliflar haqida nima deya olasiz? Bu takliflar hammasini ko'rdim. Nursulton haqida ko'p yomon gaplar gapirdi. Nursulton o'sha bo'lib o'tgan Nursultonga o'sha ko'p nohaqlik qildi. Nohaqliklar qilishda shu bo'lib o'tgan sabaqada. Nursulton o'sha ancha anaqasida o'sha mushd gaplar qilgandir, keyin doston ancha ko'p gaplar qildi. Ko'rdim. Biz doston bilan endi Nursulton aka bilan ham tanishmiz, Doston bilan ham tanishmiz. Moskvada shu 2017-2016 yillar birga treningga kelganmiz. Yaxshi edik. Endi Doston ancha yil bo'ldi endi ko'rmaganimga. Prosta Doston shuncha u ko'p takliflar qilyapti. Menimcha Nursulton aka ancha kuchli bo'lsa kerak. Endi bo'ylar o'tsa ancha farq bor, buncha takliflar qilishi noto'g'ri menimcha. Qirg'izistonlik sportchi Dastan Sharshayev tomonidan Nursulton Ro'ziboyevga ketma-ket qilinayotgan takliflar haqida nima deya olasiz? Shu haqida o'zgina gapirib to'xtalib o'tsangiz. Oxirgi paytda ko'p internet tarmoqlarida tarqalib ketdi shu haqida. Endi bu to'xtatdi. Qirg'izistonlik sportchi Dastan Sharshayev tomonidan o'zbekistonlik Nursulton Ro'ziboyev tomoniga ketma-ket qilinayotgan takliflar haqida nima deya olasiz? Ha, endi bu masala bo'yicha oxirgi paytda rosa shov-shuv bo'lyapti. Shovlarga juda ham sabab bo'lmoqda bu narsa. To'g'ri, oxirgi payt. Endi u bo'ylarni ko'rdim oxirgacha Nursulton aka urushgan bo'yda. Endi u yerda noto'g'ri ishlar ham bo'lgan qandaydandir. O'sha baro dolib o'g'itishlari. Ha, nohaqliklar ham bo'lgan. Noto'g'ri bo'lgan. U yerda o'sha raund tugagan deb shunaqa gap qilishdi. Endi unaqa katta bo'y o'tkazgandan keyin odamlar ko'p joyda u normalni eshitiladigan o'sha narsalar qo'yish kerak endi u paytda. Endi u yerda noto'g'ri ish qilishgan Nursulton akaga qarshi. Endi undan keyin сразу Nursulton aka может noto'g'ri gapirganmi, to'g'ri gapirganmi. Keyin xullas uzr so'radi, keyin doston chiqdi o'zidan o'zlashi. Boshqa gaplar qilib O'zbekiston haqida gapirish Nursulton aka haqida gapirish boshladi. Ashu paytda men Doston Sharshayev bilan tanishmiz, avval treningga kelganmiz. Treningga tanishib gaplashib yurgan joyimiz bo'lgani uchun ashu paytda aytganman, har xil gap qildi, vesi baland Nursultonni men katta ves bilan ham urushaman deb rosa og'izcha gaplar qildi. Men u bilan gaplashdim, ashu O'zbekiston haqida lishni gapirishmi? Senlar ham noto'g'ri ish qilishding, O'zbekiston bayrog'ini irg'itishim tuda-suda deb gaplashdik har xil haqida. Vestlaring pashti bir xil dedim, o'sha bir xil o'sha bo'y o'tkazsam bo'ladi deb aytishdi. Xullas Doston ham lekin oldin bunaqa bo'lmas edi, lishni gapirib bunaqa emas edi. O'sha oxirgi paytda kimdir bu narsaga bu narsalarga sababchi kimdir bo'lgan bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz. Shu narsaga majburlayapti. Shunaqa bo'lsa kerak. Doston Sharshayev o'zi kickboksyor, Nursulton Ro'ziboyev MMA bo'yicha shug'ullanadi.
tajribasi juda katta, hammamiz yaxshi bilamiz. Doston Sharshayevda hali MMA bo'yicha bunaqa tajriba yo'q deb o'ylayman men. Bu jang bo'lsa ham, menimcha Nursulton Ro'zibayevda yaqqol favoritlik menimcha to'g'ri bo'lsa kerak shu narsa. To'g'ri, bu yo'nalishda Nursulton akancha tajribasi katta. Endi Doston qiziqishda katta anaqa bildiryapti. Endi bu sport bilib bo'lmaydi. Hali urushadimi, urushmaydimi endi o'zlari bilishadi. Atak Nursulton aka menimcha ancha tajribasini yozgi spokoyni yutsa kerak. Tajribasi katta chunki Doston ham endi kickboksingda yurgan tajribasi katta-yu, lekin bu yo'nalishda endi bitta udar hal qilsa ham mumkin. Ha, to'g'ri. Hali o'zimizni O'zbekistonning Nursultoniga kelganda. Bu sport har holda hozir bu narsani gapirganimiz ham baribir menimcha foydasiz. Nimaga deganda hali sport bu jang bo'ladigan bo'lgan taqdirda ham bu narsani o'sha jangdan keyin ko'ramiz, vaqt ko'rsatadi bu narsani hammasini kim mag'lubiyat bo'lib, mag'lubiyatga uchrab kim g'olib bo'lishini hali ko'ramiz. Xo'sh, alligator taxallusi qayerdan sizga bu taxallus, qayerdan kim bu taxallus bo'yicha chaqirishni boshlagan sizni? Bu taxallusni birinchidan o'zim qo'yganman, prosta Moskvaga kelib, o'sha birinchi zanimatsiya qilgan klubimiz, zalimiz shunaqa nomi bor edi. O'sha katta bo'lmagan zal, o'sha alligator deb. Hozir yo'q-ku endi u zallar. O'sha paytda bo'lgan, shu birinchi zalim bo'lgani uchun bu yerda shu qiziqish bo'lgan, shu nomni o'zimga taxallus qilib qo'ydim. Tushunarli, rahmat. Siz bilan endi qisqa 5 ta savolga o'tsak, birinchi savol O'zbekistonda sevib tinglaydigan qo'shiqchilaringizdan kim bor? Ko'proq eshitib tinglaydigan qo'shiqchilarimdan Botir Qodirov. Botir Qodirov. Rahmat. Ikkinchi savol, birinchi jahon chempioni bo'lganingizni, xursandchiligingizni birinchi bo'lib kim bilan bo'lishgansiz? Birinchi jahon chempion bo'lganimda eng yaxshi ko'rgan insonim dadam bilan. Rahmat. Uchinchi savol, o'zingizning yaqin do'stingiz uylanyapti deylik. To'y kuni sizning jangingiz bor, muhim. Qaysi birini tanlaysiz? Men Xudo xohlasa, shu ikkovga ham ulgurishga harakat qilaman. Birinchi to'yga keyin bo'lgan xohlasa. Rahmat, juda ham kechpayt bo'ldi. Qiziqarli javob bo'ldi. 4-chi savol, sevimli ovqatingiz. Sevimli ovqatim osh, plov. Anjonliklarga xos javob bo'ldi, rahmat. 5-chi savol, sportchi bo'lmaganingizda qaysi sohani tanlardingiz? Sportchi bo'lmaganimda shu harbiy bo'lishdi. Harbiylik sohasini tanladingiz. Harbiy bo'lishdi. Javob uchun rahmat. Intervyu uchun kattakon rahmat. Sizlarga ham kattakon. Yaqinlaringizga, og'aynlaringiz, do'stlaringizga, muxlislaringizga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat bemalol berishingiz mumkin. Endi hamma shu yaqin insonlarimga, kishilarga omad tilayman. Xudo xohlasa, bundan buyog'iga sportdan yaxshi rezultatlar qilishga harakat qilamiz, xudo xohlasa.